Allah'a ya etkene bar ki başı da bir sahibi bar ki ağır günde tanahı bar ki görürsüz bu gelecek bar ki şükür kılgın bu günlerde hem sabır kılgın bu derdinde hem eğer bir gün kıyamet kopsa unutmayın yanımdan ham. Unutmayın hamur kimler. Sayyot.com. Qo'shning tegma o'sh ko'chadi har millating o'ldirib qursang qirg'izingda kimlar qoladi aytdalangda nelar o'sadi qirg'izingga kim ham to'yadi Voyni qilding qurban Asrlar ham kechilmagan qon Ayt qirg'izlarda yo'qmi iymon Bu xalqinga xalq deb qaragin Senga omonatdir qaragin Hali borsan uzr so'ragin O'zbek qasos olsa bitarsan Kerak bo'lsa uzr so'ragin Sayyoh.com Qo'shning tegma u ham ko'chadi Har millating o'ldirib qo'ysang Qirg'izingda kimlar qoladi Aytdalangda kimlar qoladi Qimizingga kim ham to'yadi Eşigimiz qoqarsan Bizni qoqqan o'sha o'zbekdek
çaresizlikten Qo'shma Shtatlar Birlashgan Millatlar Tashkiloti Qirg'izistondagi kommunistlarni qamalib chiqqan Rossiya xalqi, lekin tomonlar harbiy yordam ko'rsatishga qaror qilmagan. Moskvada o'zbek jamoasi Kremldan va butun xalqaro hamjamiyatdan zudlikda madad berishni so'ramoqda. Bariga shukr qiladi. Uni hatto tarix biladi. O'zbek qasri chet eldan insonparvarlik yordami yetib bora boshlagan, lekin ichimlik suvi va oziq-ovqatga talab katta. Omborlar va do'konlar talon-taroj qilingan. Ko'plab o'zbeklar yerto'lada jon saqlamoqda. O'zbekistonga o'tganlar soni hozirgacha qariyb 100 ming. Yana minglab insonlar qirg'iz-o'zbek chegarasidan o'tib o'tmoqda. Jinoyatchi to'dalash hech kim ayamayapti. O'sh va Jalolobodagi qirg'inlarda qancha odam o'lgani noma'lum. Hatto hukumatning o'zi ham aniqlamaydi. Aytgan kimlar qoladi? Minglab jasadlar yo'qotildi. Yana qancha o'zbekning jasadi jinoyatchilar tomonidan yo'qotib yuborilgan. Hukumat qirg'inda sobiq prezidentning ma'lumotlariga ko'ra, tarafdorlarni ayblamoqda. Lekin o'zbeklar ularga qarshi nafrat va ko'ziga qon so'nadi. Lekin juda kech bo'ladi. Bakiyev bu qabil ishlarga aloqa Qirg'iz to'dalar qurol aslaha va boshqa og'ir qurollarni harbiylardan, xavfsizlik kuchlaridan olgan deydi. Buni o'z ko'zi bilan ko'rgan odamlar. O'rinboy Sulaymonov mahalliy qirg'izlardan, o'shda o'zbek mahallalaridan birida yashaydi. sayyot.com